بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستعيذ بالله، فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك، إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. الله سبحانه وتعالى özünü mahlukata içindeki insanını yaratıp bu insanını özünün halifesi kıldı. Bu insanını hayat yolunu telleşlikte dovduragan halette koymadı. Allah subhanahu ve teala kainatı yerine kun kelimesi bilen yarattı. Yani kun Arap tilide bul degen mananı bildirdi. Alemini Allah subhanahu ve teala bul dedi, bu alem vücutka keldi. Bu alemdeki sırlarının köplüge alemin kun kelimesi bilen yaratılgenliğe delalet kıladı ki bu sırlarını her bittesini fikirlab bitteden caylaşlık mümkünmez ekelligini adli adamlardan tartıp bütün alimler hemmesi bunu bilişedi ki alem nihayet derecede kudretlik zat tarafından yaratılgenligini. Allah subhanahu ve teala özünün hayattaki yolunu kun kelimesi bilen vücutka keltirişliğine irada kımadı. Belki bunu özü cönetken peygamberlerinin ve bu peygamberlerge ergeşken zatlarının kattık bir mihnetlerinin semeresi buluşluğunu irada kıldı. Madem ki bir kişi mumin bularken, insan bularken nima uchun Alloh subhanahu va taolo o'zining manhajini butun olamni yaratgandaqa oson uslubda vujudga kelishligini iroda qilmadi deb so'rashlikka haqqi yo'qdir. Biz shuni yaxshi tushunishimiz kerakki, Alloh qodir o'zining islom yo'lini bo'l deyishligi bilan hayotda bo'ldirib qo'yishlikka qodir. Ve hemme insanlarını hidayetlik, perişte sıfatı da bulup yaratçılıkke kadir. فَلَوْ شَاءَ لَهَدَاكُمْ اَجْمَعِينَ Eğer Allah hahlegende hemme insanlarını hidayetlik kılıp yaratken bulardı. Lekin Allah subhanehu ve teala insanını melaikege okşagen bulup yaratçılığını hahlemedi. İnsanını basmahaneden çıkayatken kitapka okşagen bir hıl buluşluğunu haklamadı. İnsanını insan buluşluğunu hakladı. İnsanı Allah subhanehu ve teala özünün sıfatlarından birdi. Bu sıfatlarını içi de ihtiyar sıfatını birdi ki bu sıfatını özünün mevcudatını hiç kayıtsızca birmegen idi. Mana bu ihtiyar bilen iman keltirişliğini, ihtiyar bilen küfürünü telleşliğine Allah subhanehu ve teala irade kıldı. Ve ihtiyarı bilen o özünün ebedi saadetini tellep oladı. İhtiyarı bilen ebedi bedbahliğini hem tellep oladı. Şunun için hem biz İslam'ın
vücutga kelishligi tarixini asosiy bir payg'ambarlar tarixidan o'rganar ekanmiz, payg'ambarlar hayotlarining hammasini shu Allohning yo'lini barpo bo'lish yo'lida o'zlarining mislsiz bo'lgan darajadagi mehnatlarni sarf qilishdilar. Ular hamma toqatlarini shu yo'lga sarf qilishdilar. Mana bu bugungi darsimizdagi hozirgi o'qilgan oyat ham mana shunga dalolat qiladi. Shu darajada payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga tasdiq kuchaygani deki, Alloh taolo mana bu oyatni nozil qilishligi bunga dalolat qiladi. فَلَعَلَّكَ تَارِكُمْ بَعْضَ مَا يُوحَى إِلَيْكَ وَضَائِكُمْ بِهِ صَدْرُكَ أَنْ يَكُولُوا لَوْ لَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ كَنْزٌ اَوْ جَاءَ مَعَهُ مَلَكٌ اِنَّمَا أَنْتَ نَذ۪يرٌ وَاللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ Siz, özizge vahiy kılıngan narsanın bazısını, bazısından vazgeçiyor musunuz? Yoyin ki, adamlar sizge qaniydi bir kanz, bir kon tushirilgan deydi bu odamga. Yo'inki bu kishi bilan birga biror bir farishta birga yurgan deydi. Haqiqiy payg'ambarligini tasdiqlab yuradigan bir payg'ambar bo'lgan deydi deb aytishliklariga qalbingiz tang bo'ladimi? Odamlar doim biror bir peshvoning bir katta koni bo'lsa-yu tugalmas bir moli dunyosi bo'lsa-da, shu moli dunyosidan berib tursa deb orzu qilishadi. Hamma jamoada shu birodarlar. Shuning uchun ham makkor aldov yo'liga kirgizmoqchi bo'lgan odamlar o'zlari bir moli davlat to'playdi. Shu moli davlatni berib o'zining noto'g'ri yo'liga chaqiradi. Alloh subhanahu va taolo o'zining payg'ambarlarini bunday bo'lishligini xohlamadi. Bu yo'lni agar xohlaganda Alloh taolo payg'ambarlarga mislsiz dunyolarni berib, odamlarga dunyo berib shu yo'lga kiradigan qilib qo'yardi. Lekin buni iroda qilmadi. Bu mukofotni dunyoda bo'lishligini iroda qilmadi. Hattoki mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga ergashgan kishilar aksarlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan bir necha bor davlatman edi. Shuning uchun yo'lning avvalini iymon, islom yo'lini tanlayotgan kishilar tushunib olmoqlari kerak. Bu yo'lga kirishlik bilan ko'p davlatlar taqsim qilinadigan yo'l deb tushunmasliklari kerak. Lekin shak shubhasiz İslam yolu, dünyayı ahiretteki saadet yolu ekelliği de şek şüphe yok buradarlar. Lekin bu, dünyayı ahiret yoludaki saadet fakat dünya bilen buladı deyip düşünmesliğimiz gerek. Hususen dünyadaki saadetini fakat dünya bilen buladı deyip düşünmesliğimiz gerek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge müşrikler eşyardı. Bu odamga bir katta bir kon tushirilsa bo'lardi. O'zini payg'ambarman deyapti, katta bir oltin koni bo'lsa bo'lardi. Yo'inki yonida bir farishta yurib, bu kishi haqiqiy payg'ambar deb tasdiqlab yursa bo'lardi. Doim bir mo'jizani odamlar shuni payg'ambarda bo'lishligini orzu qilishdi. Vaholanki Alloh subhanahu va taolo biror bir payg'ambarni mo'jizasiz payg'ambar qilib jo'natmadi. Mana shu odamlarning so'ziga qalbingiz tang bo'lib, ba'zi vahiy qilingan narsalarni tashlovchimisiz degan oyat tushdi. Bu narsa qanchalik payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga sharoitning og'ir bo'lganligiga dalolat qiladi. U kishi hargiz Alloh tomonidan vahiy qilingan narsaning birortasidan ham voz kechuvchi emas edilar. Shak shubha yo'q edi. U kishining qalblari bu odamlarning so'zlariga tang bo'luvchi ham emas edi. Tang bo'lib Allohning yo'lini zarracha o'zgartirib qo'ymasdilar. Innama anta nazir. Siz ogohlantiruvchisiz xolos. Innamo kalimasi arab tilida bu
dalolat qiladiki, faqat ogohlantiruvchisiz. Sizi yo'lingizga ergashmagan kishilarni jahannamga o'tin bo'lib qolishlikdan ogohlantiruvchi shaxssiz. Faqat shundaysiz. Ularning hidoyatlariga yoyinki, bularning iymonlariga vakolatlangan odam emassiz, deyapti Alloh taolo. Vallohu ala kulli shay'in vakil. Siz vakil emassiz ularning iymoni kufrlariga. Allohgina har bir narsaga vakolatlangan vakildir. Am yaquluna iftara. Qul fa'tu bi 'ashri suwarin mislihi muftarayatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Kofirlar, mushriklar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga hech bir munosib bo'lmagan bo'hton qilishardi. Ular bu Qur'on to'qib olingan deyishardi. Hozirgi vaqtdagi kofirlar ham Qur'onni o'zi to'qigan, o'zi yozgan deb da'vo qilishadi. Bu qiyomatgacha bo'lgan kofirlarning sifatidir, birodarlar. Qur'onning mo'jizaligi, uning adabiy hamma sohadagi mo'jizasini oldida chidab tura olmasdan Muhammad kuchli bir odam olim bo'lganda o'zi yozib olgan deb da'vo qilishadi. Ular o'zlari Muhammad alayhisalomdan o'zlarini zo'rroq deb atagan odamlari ko'p o'tgan. Am yaquluna iftara. Qur'onni to'qib oldi deyshadimi? To'qib olgan bo'lsa, qul ayting ey Muhammad alayhisalom, fa'tu bi ashri suvarin mislihi muftarayatin. Shu to'qilgan suralardan bir 10 tasini sizlar ham to'qib olib kelinglar. Juda to'qilib olganligini sizlar hammani sharmanda qilinglar. 10 ta to'qilgan shu 10 ta to'qma surasilar ham olib kelinglar. Vad'u man istata'tum min dunillah. Allohdan boshqa qodir bo'lgan ishonganinglarni chaqiringlar, agar shu da'voingizda sodiq bo'lsanglar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 23 yil chaqirdilar. Allohning buyrug'ini 23 yil e'lon qildilar, birortalari shu bitta kichkina surani bo'lsa ham olib kelisha olmadilar. Takror aytamiz, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lgan davr arab xalqlarining eng fasohatli bo'lgan davridir, birodarlar. Qur'oni Karim Hijoz lug'atida nozil bo'lgan. Qurayshning Hijoz lug'atida, o'zlari bilgan lug'atda nozil bo'lgan. Ba'zi o'rinlarda kichkina bir sura olib kelinglar, ba'zi o'rinlarda 10 ta sura olib kelinglar, ba'zi o'rinlarda shu Qur'onga o'xshagan Qur'on olib kelinglar degan bularga bo'lgan taklif shunga dalolat qiladi, vallohu a'lam. Bizga bitta kichkina surani aytildi-da, bizga hammasini aytganda olib kelolardik. Yo'inki bizga bir qismini aytilmadi-da, biz bir qismini olib kelolardik. Yo'inki bizga bitta surani aytilganda olib kelolardik degan bahonalar qoldirmasdan Alloh taolo hamma suratiga chaqirdi. Kichkina surani olib kelinglar. Bu Qur'onga o'xshagan Qur'on olib kelinglar, yo shu 10 ta sura misolida bir qismini olib kelinglar deb 23 yil Rasululloh sallallohu alayhi va sallam eng ashaddiy dushmanlariga va qiyomatgacha bu Qur'on qoldiki, qiyomatgacha Qur'onning dushmanlariga mana bu xitob bo'layaptiki, hanuzgacha 1400 yildan beri birortalari Qur'onning uslubidagi bitta surani olib kelisha olmadi. Olib kelisha olmaydi bunda. Bunda shak shubha yo'q. Eng Makka mushriklarining ichidagi, Makka shoirlarining ichida eng dunyoga mashhur bo'lgan Muallaqoti Sab' deyiladi, 7 ta Ka'baning devoriga oltin harflar bilan yozib osib qo'yilgan 7 ta qasidaning sohibi
ularning ishida ham eng zo'ri bo'lgan Imroil Qays mana bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bu Qur'oni Karimni nozil bo'lganligini ular bilishardi. Ular bu Allohning kalomi ekanligini bilishardi. Hozirgi vaqtgacha Muallaqotus Sab' shu 7 ta Ka'baning devoriga osilingan qasida saqlanib keladi birodarlar. Jahiliyatdagi holatning to'la o'tkir fasohat bilan ifodalangan mana bu qasidalarning sohiblari Qur'onning ba'zi suralarini eshitib, o'zlarining bu Qur'on sehrlab qo'yotganligini sezishardi. Chunki ular fasohat egalari edi. Ba'zi bir rivoyatlar bor, sahihmi, sahihmasmi, Allohu a'lam, Ali ibn Abi Talibga inna a'toyna kal-kawsar surasi nozil bo'lgan vaqtda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan buni eshitdi Ali ibn Abi Talib, bu surani olib yozib Ka'baning devoriga osib qo'ydilar. Odatda mana mushoara qoidasini bilasizlar. Mushoara deb shuni aytadiki, bir odam bir shoir ikkinchi bir shoir bilan musobaqa o'ynamoqchi bo'lsa, bir baytni yozadi-da, ikkinchisi pastiga yozadi. Uchinchisi yana takror qiladi va shu bilan bahslashadi. O'zining quvvatlashib kurashuvchi polvonlarning kurashi bellashsa, shoirlar she'r yozib kurashadi. O'zining fasohatini ifodalamoqchi bo'ladi. Mana bunda Imroil Qaysni Ka'baning devoridagi inna a'toyna kal-kawsar fasolli li robbika vanhar inna shani'aka huval abtar bu oyatni o'qib turib pasiga inna a'toyna kal-kawsar hada laysa min qawlil bashar bu inna a'toyna kal-kawsar bu insonni so'zi emas deb yozib ketganligi rivoyat qilinadi. Ya'ni ular Qur'onning Alloh tomonidan nozil qilinganligida shak shubha yo'q bilishgan. Ular Qur'onni eshitmanglar deyishlikka buyurishgan. Chunki Qur'onning ta'siri hammani qalbini olgan. Mu'minlarni qalbini olib iymonga tortgan, kofirlarni qalbini olib qochgan. Va qala allazina kafaru la tasma'u li hadzal qur'ani wal ghaw fihi la'allakum taghlibun. Kofirlar aytishadiki, Qur'onga quloq solmanglar. Qur'on o'qilganda shovqin qo'ringlarki ta'siri qalbingizlarga kirib ketmasin derdilar. Hozirgi vaqtda ham shunaqa mushrik, shunaqa dinsizlarning ta'siridan shu Qur'onning ta'siridan qo'rqayotganligi quloqqa ko'p chalinadi. Bularning so'zini eshitmanglar, chunki eshitganda bular nihoyatda so'zga nihoyatda boy, nihoyatda hujjatlarni bilmagan holatda maxfiy holatda olib kelishatda qasen shu yo'lga o'tib ketib qolasan deyishadi. Aytishmaydiki, eshit ularning yo'llari botil, qo'rqma, u botil yo'lga sen kirib ketmaysan, bizning yo'limiz haq deya olmaydi. Men o'zim aytamanki, agar bir odamning yo'li nohaq bo'lsa, undan hech kim tashvish qilmaydi. U nohaq yo'lning ko'proq eshitilganligi, tarqalganligi yaxshiroq bo'ladi. Chunki uni nohaqligini yaxshiroq bilishadi. Lekin islomning haq ekanligining, islom yo'lida kurashib hayotining najas qilib chiritib tashlayotgan odamlar ham yaxshi bilishadi. Chunki islom 1400 yildan beri qarshilikka uchrab kelyapti. Lekin mana bu hozirgi yer kurrasidagi musulmon avlodning turishligi islomning haq ekanligiga dalolat qiladi. Har bir hozirgi vaqtdagi yoshlar shu islomning biror daqiqa manfaatli yo'l ekanligini eshitgan emas. Hammalari otalarining burchagida do'nqayib namoz o'qishadi, bular hech narsani ko'rmasdan degan so'zni ular xolob odamlar bir yilda bir oy qonnini ochirib, sahar turishib bir nodonlik qilishadi degan so'zdan boshqani eshitgan emas birodarlar. Ammo mana shu so'zlarni hayotining hammasi, u ham hech narsa emas. 50-60 yil islomga ashaddiy qarshi kurashib yurgan odam islomning haq so'zini eshitgan kunidan boshlab o'zining 60-70 yil umrining zoya bo'lib, hayvondan ham battar o'tganligini o'zi tan olishligi bu islomning haqligiga dalolat qilmaydimi birodarlar? Shuning uchun ham agar islomning nohaq yo'l ekanligi bo'lsa, islomning targ'ibotiga qo'ying. U narsani, islomning nohaqligini odamlar bilsin.
Lekin İslam hak yoldur. Şunun için hem Allah Subhanehu ve Teala bana bu cayda Allah'tan başka kadir bögen iyilerine hemmesini çakır iyiler. Eğer sadık bulsa iyiler diye. İllem yestecibu lekum fa'lamu annema unzile bi'ilmillahi ve en la ilahe illahu fehel entum muslimun. Eğer sizlerge icabat kılmese, yani biz Kur'an'a okşagan biz ham 10 surani olib kelamiz deb ijobat qilishmasa, bilinglarki Kur'an Allohning ilmi bilan nozil bo'pti. Va alla ilaha illahu sig'iniladigan ma'bud yagonadir. Fa hal antum muslimun, bu hukmga taslim bo'ldinglarmi? Albatta mu'minlar bu hukmga taslimdir. Kofirlar ham İçide teslimdir. Taşkarısı da teslim bölüşmeydi. Çünkü teslim bölüş, ularının mertebelerinden mahrum kıladı. Ularının tapayatken, nahak yollarından bilen tapayatken deramatlardan mahrum kıladı. Şunun için ular içileri de teslim bölüldü. Men kâne yuridul hayata dünya. Neme için insan teslim bölmeydi İslam yoluna? Hayatı dünya onu eldeydi. Hayot-i dunyoning ziynati aldaydi. Hayot-i dunyodagi martabalar aldaydi. Shu martabalardan mahrum bo'lib qolishlikdan qo'rqadi. Shuning uchun sizga va'da qiladiki, shu martabasidan tushgan kunida islom yo'lida bo'lishlikni va'da qiladi. Qur'oni Karim mana bu odamlarga xitob qilyapti. Man kana yuridul hayata dunya. Hayot-i dunyoni, hayot-i dunyoning ziynatini deb islomga amal qilmayotganlar yaxshi eshitib olsin. Kim hayot-i dunyoni maqsad qilsa va ziynataha hayot-i dunyoning ziynatini maqsad qilgan bo'lsa, nuvaffi ilayhim a'malahum fiha. Ularga shu hayot-i dunyoda to'la amallarini yetarlik qilib beramiz. Mukofotlarini to'la olishadi. وَهُمْ ف۪يهَا لَا يُبْخَسُونَ Birar narsa kemaytirilmezden ularga berilede. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ لَيْسَ لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ اِلَّا النَّارِ Bu adamlar, her bir işi de hayat-ı dünyanı hesap kılgeller, hayat-ı dünyanı ziynetini hesap kılgeller, Allah'ını hesabıca koyma geller, Allah'ını ahiretini hesabıca alma geller, Allah'ını azabını hesabıca alma geller, Allah'ın cennetini hesabga almazdan fakat hayatı dünyayı ziynetini maksat kılıp hayatta ömür keçiriyor adamlar, ahirette ottan başka ölüşleri yok adamlardır. وَحَبِتَ مَا سَنَعُوا ف۪يهَا Gâha ular hayatı dünyada mal-ı devletleri köpeyip, kişilerden korkup birer bir müşkül kişi için gökşegen işler kılıp koygen işleri, ularının kılgen işleri hamaza habatadır. وَحَبِطَ مَا سَنَعُوا ف۪يهَا حَبِطَةٍ نَاقَحْ كَلِمَسْنَا عَلِنْجَنْ Habitat, tüyanın karnını özüge münasip bulmagan narsalarının yegelliği sebeplik işip ölgelliğinden kinayedir. İnsan, napak adamlarının şeriat hükmünü paymal kılıyatken adamlar gaha tüşlerinden korkup uykusu özleri yakşı uhlalmagalligi sebeplik ya birar bolasiga bir bela, tüşkenligi, keselligi sebeplik, birar bir koy ya içkini soyun müşkül kişat ötkizip koyatken adamlar, nin işleri biyadegi adamlarga falancı bu cüde ihsanligdir. Bütün ölük aşı görgengen, özü şimdi müşkül kişat görgengen adamlarga, nihayette bu bir acib bir sahi adam bu, hatem-i sani bu, deydigen adamlarginin közüge, xuddi katta bir narsa bo'lib ko'rinadi. Mana bu tuyaning ham u qorni ishib kattayib ko'rinishiga o'xshaydi. U tuyaning qornini ishishligi xatar u narsa. U tezda yorilishlikka yaqinlashib boryapti. U ham Allohning buyruqlarini qilmasdan u o'tkizayotgan mushkul kishotlari u johil odamlargagina u yaxshi narsa bo'lib ko'rinadi. Mana bu narsa Allah subhanehu ve teala kılgen amelleri hamasa habata bolgen adamlardır.
Ve batilun ma kanu ya'malu, qilgan amallari hammasi botildir deyapti Alloh taolo. Mana bu narsani biz bilmoqligimiz kerak. Har bir amalda odamzod hayoti, dunyoni va ziynatinigina maqsad qiladigan bo'lsa, bular oxiratda o'tdan boshqa ulushi yo'q odamlardir. Buni biz yaxshi ko'rib bilmoqligimiz kerak. Biz har bir amalimizdan Alloh subhanahu va taoloning rizosini maqsad qilinmoqligi kerak. Bizning dinimizni birodarlar mana shunday soxta ishlar yo'qotgan. Biz buni yaxshi bilmoqligimiz kerak. Islom jiddiydir. Islom bu chorakam islom, yarimtaki islom, bunda islom yo'q birodarlar. Butun islom yoki butun kufrdir. Shuning uchun islomni mukammal tushunmoqligimiz kerak. Shariat hukmlarini qilmasdan, u shariatning asosiy farzlarini bajarmasdan qilingan amallarning bizga e'tibori bo'lmasligi kerak. أَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّنْ رَبِّهِ وَيَتْلُوهُ شَاهِدٌ مِّنْهُ وَمِنْ قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمَةً أُولَئِكَ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَمَنْ يَكْفُرُ بِهِ مِنَ الْأَحْزَابِ فَالنَّارُ مَوْعِدُهُ فَلَا تَكُ فِي مِرْيَةٍ مِّنْهُ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ الله سبحانه وتعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم أنك حجة استدقلد بينة Alam nashrah laka sadrak. Sizi qalbingizni yoritib qo'ymadingmi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yolg'iz shunday islom yo'liga da'vat qilayotganlarida butun olam masxara qilib turgan vaqtda ham o'zlarining yo'llarini kelajakda albatta bu islomning qiyomatgacha boqiy qolishligini bilardilar. Alloh subhanahu va taolo aniq bir hujjat ustida qilib qo'ygan edi. Bu kishiga Rabbi tarafidan aniq shohid ham tobe bo'lib yurardi. Shohid Qur'oni Karimida. Qur'oni Karim doim bu kishiga payg'ambarliklariga hujjat edi. 23 yil shu Qur'onga o'xshagan Qur'onni olib kelinglar. Shu Qur'onning 10 ta surasicha surani olib kelinglar. Shu Qur'onning bitta kichkina surasicha surani olib kelinglar deb 23 yil qichqirib turdilar. Bironta ashaddiy dushmanlari bitta sura olib kelganliklari tarixda rivoyat qilinmaydi birodarlar. Mana bu kishining haqiqiy payg'ambarliklariga shohid edi. Va yatluhu shahidun minhu, Rabbi tarafidan shohid dalil tobe bo'lib yurgan kishi. Va min qablihi kitobu Musa. Bu shohiddan ilgari, ya'ni Qur'oni Karimdan ilgari Musa alayhissalomga tushirilgan kitob Tavrot ham u kishiga shohid edi. Tavrotda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'zlarining barhaq payg'ambarliklariga bashoratlar berilgan edi. Musa alayhissalom o'zlaridan keyin oxirgi payg'ambar Muhammad alayhissalomning payg'ambar bo'lishligi haqida Tavrot orqali bashorat bergan edilar. Imaman va rahma, Musa alayhissalomga tushirilgan kitob, ya'ni Tavrot, bu odamlarga imom, hodi, hidoyat qilib haq yo'lga yetalovchi va kishilarga rahmat edi. Mana bunday bo'lgan kishi boshqa odamlarga o'xshagan bo'ladimi? أَفَمَنْ كَنَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّنْ رَبِّهِ, Rabbi tarafidan aniq hujjatda bo'lgan Muhammad alayhissalomdek zot va u kishiga doim Rabbi tarafidan guvoh Qur'on tobe bo'lib yurgan kishi, Qur'on doim u kishi bilan birga edi, Qur'on u kishining risolatlariga dalil edi va bu kishidan, bu Qur'ondan ilgari Musa alayhissalomga tushgan Tavrot ham dalil edi. Mana bu narsa ya ega bo'lgan kishi boshqa odamga o'xshagan bo'ladimi? Ulaika yu'minuna bih, Qur'onga iymon keltirgan kishilar Muhammad alayhissalom va Muhammad alayhissalomga ergashgan kishilardir. Bulargina Qur'onga iymon keltirishadi. Va man yakfur bihi minal ahzab, Qur'onga
kofir bo'lgan jamoalar fannaru mau'iduh, ularning joyi, va'dalashgan joyi o'tdir, jahannam o'tidir. Fala takufi miryatin minhu, siz Qur'ondan shak shubhada bo'lmang deb Muhammad alayhisalomga Alloh xitob qildi. Shu darajada Qur'onni yolg'on degan odam shu darajada ko'paydiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va atroflardagi oz jamoa qoldida shularga Alloh taolo siz Qur'ondan shak shubhada bo'lmang deish darajasida xitobga eshitishga sazovor bo'ldilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunda oyat tushganda "La ashukku va la amtari." Men shakam qilmayman, shubhalanmayman ham dedilar. "Innahul haqqu min robbika." Qur'on Rabbis tarafidan haqdir, "Valakinna aksaron nasi la yu'minun." Lekin odamlarning ko'pi iymon keltirishmaydi. Yer kurrasiga bir nazar tashlang. Qur'onga iymon keltirgan odamlardan iymon keltirmagan odamlar ko'p. Odamlarning ko'pi iymon keltirmaydi, birodarlar. Bu odamlarning ko'pi degan narsa ko'pchilikka ergashing degan tushuncha paydo bo'lmasin, birodarlar. Ko'pchilik kim? Ko'pchilik Qur'onga iymon keltirmaydi yer kurrasida hozir. Yer kurrasida odamlarning ko'pi iymon keltirmaydi. Qur'oni Karimning mana bu xabari ham haqdir, birodarlar. Tarixning hamma bosqichini tekshiring. Yer kurrasida odamlarning ko'pi Qur'onga iymon keltirmaydi. Lekin shunday bo'lsa ham Qur'on Rabb taolo tarafidan haqdir, birodarlar. Biz ikkilanmasdan aytamizki, Qur'onga iymon keltirmagan kishilar jahannamning o'tinidir. Bunda shak shubha yo'q. Kim bo'lishligidan qat'iy nazar deb bilamiz buni. أظلم ممن افترى على الله كذبا. Kim Allohga yolg'onni bo'xton qilgan odamdan ko'ra zolimroq? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni Allohga bo'xton qilishadi deb o'ylashadimi? Allohga bo'xton qilishlikdan bu kishi pokdir. Bu kishi Qur'onni Alloh tarafidan ekanligini bayon qilyaptilar. Allohga yolg'onni bo'xton qilishlikni qilgan odamdan ko'ra zolimroq kim? Ulaika yu'raduna ala robbihim. Odam bir hurmatliroq odamga bo'xton qilsa qanchalik o'zi u haqoratlanadi. Allohga yolg'onni bo'xton qilish qilgan odamdan ko'ra zolimroq kim? Ulaika yu'raduna ala robbihim. Rabbilariga Allohga bo'xton qilganlar ko'ldalang qilinadi. Ko'z oldingizda biror bir kishi bo'xton qilgan bo'lsa, shu bo'xton qilgan odamni xalqni o'rtasiga olib chiqib, ko'ldalang qilib, mana bu odam bo'xton qildi, desa shu vaqtda hammaning nafrati oshadi. Qur'oni Karimda mana bu bo'xtonchilarni Rabbilarining huzurida ko'ldalang qilinadi ularni. Va yaqulul ashhad, butun shohidlar bu bo'xtonda bo'xton ekanligiga guvohlik beruvchi maloikalar aytishadi. Ha ula illazina kazabu ala robbihim. Mana bular Rabbi taologa yolg'on so'zlarni aytganlar, mana bular deyiladi. Tamomiy bashariyat to'plangan o'rinda. Ala la'natullohi ala zolimin. Rabbilariga bo'xton qilgan zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin degan xitob bo'ladi. Bu zolimlar kimlar? Alladine yasudduna an sabilillahi va yabghunaha ivaja. Allohning yo'lini to'sgan zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin. Va yabghunaha ivaja, Allohning yo'lini egri bo'lishligini talab qilgan zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin. Allohning la'nati sanoqlik odamlarga e'lon qilingan, birodarlar. Allohning la'nati Allohning yo'lini to'sgan zolimlarga ham e'lon qilingan. Allohning yo'lini noto'g'ri bo'lishligini talab qilgan zolimlarga e'lon qilingan. Va hum bil oxirati hum kafirun. Allohning yo'lini to'sgan odamlar mu'minman deb ovora olmasin. Ular haqiqiy oxiratga kofir bo'lganlar shulardir, deyapti Alloh taolo. Shuning uchun Allohning haq yo'lini buyurilgan vaqtda bu yo'lni to'sib, uning egri bo'lishligini xohlagan odamlar zolim ekanligida shak shubha yo'q va ularga Allohning la'nati bo'lishligida shak shubha yo'q. Ular la'nat xonada qolganligida shak shubha yo'q. Ularning kofirligida ham shak shubha yo'qdir.
Mana bu narsani bilmoqligimiz kerak. Va hum bil axiratihum kafirun. Ular haqiqiy oxiratga kofir bo'lganlar shulardir. Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard. Bular yerda Allohni ojiz qiluvchi bo'lisha olmadi. Va ma kana lahum min dunillahi min awliya. Ularga Allohdan boshqa yordamchilar bo'lmadi. Qarang, yaqin uzun tarixga. Allohning yo'lini to'sganlarni bir ko'z oldingizga keltiring. Allohning yo'lini to'sganlarning o'zlari mal'un bo'lib la'natlanib qolgandan keyin, dunyodan o'tib ketgandan keyin ham mal'un bo'lganini o'zingiz yaqin uzun tarixdan bir nazar tashlangda, ularni butun xorlangan vaqtlarda bironta yordamchilari bo'lmadi, birodarlar. Hammalariga Allohning la'nati bo'lsin deb e'lon qilindi. Bularga Allohdan boshqa bir yordamchi bo'lmadi. Ularning ishonganlari birortasi yordam bera olmadi. Yudhafu lahumul azab, qiyomat kuni ularga azob kuchaytiriladi. Ma kanu yastati'una as-sam'a va ma kanu yubsirun. Ular eshitishlikka qodir emas edi. Quloqlari bor edi, lekin quloqlarini biror daqiqa haq so'zni eshitgani ishlatmagan edi. Nohaq bo'lsa eshitishlikka qodir edi. Haq so'z bu quloqdan kirmas deyjam. Va ma kanu yubsirun. Ular har bir narsani ko'radigan ko'zlari bor edi, lekin haqni ko'rishlikka qodir emas edi ular. Ulaikal ladina khasiru anfusahum. O'zlarini boy berganlar, haqiqiy boy berganlar shular. Va dhalla anhum ma kanu yaftarun. Qilgan bo'htonlari ulardan g'oyib bo'ldi. Mana bu narsa bizni himoya qilib oladi. Mana bu mol davlatimiz himoya qilib oladi. Mana bu martabalarimiz himoya qilib oladi. Mana bu ishonganlarimiz himoya qilib oladi degan bo'htonlari birontasi ro'barularda turmasdan g'oyib bo'lib ketdi. Bu kalimani bir qiziqki, Qur'oni Karim ulaikal ladina khasiru anfusahum. O'zlarini boy berganlar deyapti. Ya'ni bir shu oyatni odam diqqat qilar ekan, qimor o'ynab pullarini boy berganlar qancha alamda qoladi. Qimor o'ynab moli mulkini, hovli joylarini boy berganlar faqat o'zining yonidagi molini boy berganlardan farq qiladi. Qimor o'ynab o'zlarining oilalarini boy berganlar ham yo'q emas, birodarlar. Ularning sharmandaligi yana ham xunigroq bo'ladi. Bu yerda Qur'oni Karim o'zlarini ham boy berganlar deyapti. Inson o'zini boy berganda hamma narsani boy beradi. O'zini qul qilib Allohning yo'liga xizmat qilishlikdan chiqib, o'ziga o'xshagan insonning yo'liga xizmat qilishlik o'zining haqiqiy boy berishlikdir. O'zini boy berganlar inson qimorda o'zini qul bo'lishligiga, qimorga tikib o'zini boy bergan bo'lsa, xohlagan xorlikni ko'chasiga kirgizadi uni. Ana bu ulaikal ladina khasiru anfusahum. Alloh subhanahu va taolo daqiq ta'bir bilan aytayaptiki, bular eshitish a'zosini haq yo'lda ishlatmagan, ko'rish a'zosini haq yo'lda Allohning yo'lida ishlatmagan. Bular Alloh yaratgan a'zolarning birortasini yaratuvchisining yo'lida ishlatmaganlar, o'zlarini boy berganlar haqiqatda. La jarama annahum fil axiratihumul axsarun. Dunyoda hamma vujudini boy bergandan keyin albatta qiyomatda haqiqiy boy berganlar shular bo'ladi. Dunyoda agar o'zining boy berganligini tushunmagan bo'lsa, yaqin kunda jahannamga o'tin bo'lganda o'zining tamomiy vujudini boy berganligini tushunadi. Uning muqobilasida innal ladina amanu va amilus solihat va akhbatu ila robbihim ulaika ashabul jannati hum fiha xolidun. Iymon keltirgan kishilar, solih amallarni qilgan kishilar Rabbilariga moyil bo'lgan kishilar, ixbot tamomiy tazarrur bilan moyil bo'lgan kishilar, bular jannat egalaridir, birodarlar. Ular bu jannatda abadiy qolishadi. Alloh taolo bularga jannat demayapti. Ba'zi o'rinlarda jannat bularga deyilgan.
Bular cennetning egalari deyapti. Inson bir odamning uyiga kirib ziyofatxonada o'tirishligi boshqa, o'zining uyida shu ziyofatxonasini qilishligi boshqa. U jannatning egalari deyapti Alloh taolo. Ya'ni u ziyofatxonaga mehmon emas ular. Bular shu jannatning egalari, xohlagan ishlari ularga muhayyo bo'ladi. Inson qo'lida bir odamning katta ziyofatxonasida bo'lganingizdan ko'ra o'zingizni oddiy bir o'zingizni maskaningiz bo'lganligi afzal pamlaysiz. Lekin Alloh taolo bularni hammasini jannatning egalari deyapti. Kimga aytilyapti? Ba'zi o'rinlarda jannatga dohil bo'lishadi deyishadi. Deyilgan oyatlar bor. Ba'zi o'rinlarda jannat egalari deyiladi. Mana bu o'rinda iymon keltirgan kishilar, amali solih qilgan kishilarni Alloh jannatga kirgizadi deydi. Mana bu yerda va akhbatu ila robbihim, robbilariga shunday moyil bo'lgan, doim robbilariga moyil bo'lib yashagan kishilar, bular jannatga kirishadilargina emas, balki jannatning egalaridir. Mana bu oyat hammamiz diqqat qilmoqligimiz kerak. Ko'p oyatlarda Qur'oni Karimda mukofotlar borki, iymon keltirgan, amali solih qilgan kishilarni yaghfir lakum min zunubikum, gunohingizlardan kechiradi deydi. Ba'zi joylarda Alloh yo'lida mol, iymon keltirib, amali solih qilib, moli davlatini yu, jonini Allohning yo'liga tikkanlarga yaghfir lakum zunubakum keladi. Hamma gunohlarini kechiradi deydi. Avvalgi iymon va amali solihga gunohlaridan kechiradi, min zunubikum keladi. Ammo Alloh yo'lida moli yu, jonini tikkan odamlarga gunohlarining hammasi kechiriladi. Mana shunga o'xshagan bu yerda ham iymon va amali solih qilgan kishilarni Alloh jannatga kirgizadi degan mukofotlar Qur'oni Karimda ko'p bayon qiladi. Ammo va akhbatu ila robbihim, robbilariga shunday muhbitin, butun moyil bo'lib tazarru bilan o'zining butun vujudini Alloh yo'liga tikkan kishilarga Alloh jannatning egalari bular deyapti Alloh taolo. Hum fiha xolidun, ular jannatda abadiydirlar. Masalul fariqayn kal a'ma wal basir. Ikkita toifaning misoli shunga o'xshaydiki, Allohning yo'liga unagan toifa bilan unamagan toifaning misoli ikkita toifaga o'xshaydiki, bittasi a'mo, ko'zi ko'r, val asom, qulog'i kar. Ikkinchi Allohning yo'liga unaganlar basir, ko'zi ochiq, va sami', qulog'i eshituvchi. Hal yastaviyani masala, ko'zi ochiq bilan ko'zi ko'rni nima farqi bor deydim bir odam? Ko'zi qulog'i eshitayotgan bilan eshitmayotganni nima farqi bor? Hech qanday farqi yo'q. Unda ham bor quloq, bunda ham bor, turibdi-yu, hech qanday farqi yo'q deydimi? Hal yastaviyani masala, ikkov barobarmi? Afala tazakkarun, fikrlamaysizlarmi? Ya'ni hech kim buni barobar demaydi. Ha, uni ko'zini yumvasa u ham bir xil turibdi-da, hech qanday farqi yo'q demaydi hech kim. Yonki qulog'i, bunda ham bor quloq, unda ham bor quloq, nima farqi bor demaydi hech kim. Ikkovini barobar demaydi. Nihoyat darajada farqi bo'ladi. Farqi shu darajada bo'ladiki, hamma mulkingni berasanmi shu ko'zing ochilishligi uchun desa tayyordi u. Farqi shunday. Qulog'ini ochilishligi uchun hamma mulkingni berasanmi desa, u tayyor. Farqi shunday katta farqlik. Barobarmi shu narsa? Barobar emas. Buni barobar emasligini dunyoda tushunmayotgan bo'lsa, yaqin kunda biladi. Bu quloq bilan Allohning so'ziga hech quloq solmagan quloqlar, ular kar quloqlardir. U Allohning kitobiga, Allohning qudratlarini biror marta Allohning qudratiga nisbatlamasdan qalb ochiq bo'lgan ko'zlar ko'rligida shak shubha yo'qdir, birodarlar. Shuning uchun Qur'oni Karim mana bu misolni bizga bayon qilyapti. Ko'zlarimizni ochishlik uchun bayon qilyapti. Bu ko'zlar javob beradi, birodarlar. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Eshitish a'zolari, ko'rish a'zolari, fikrlash a'zolari bularning so'ralinajak ekanligida shak shubha yo'qdir. Tasbih bilan bir sanaydigan asbob bilan zikr aytmaganlar. Biz 33ta, 11ta tasbih aytishlikka namozdan keyin ma'murmiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 100 marta har kuni istig'for aytaman deganlar. Shuning uchun sanashlarga ba'zi o'rinlarda hojatimiz tushadi. Bunga Alloh taolo mana
Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni barmoqlari bilan sanaganliklari rivoyat qilinadi. Shuning uchun sanaydigan o'rinlarda shuni sanashimiz kerak. Sanamaydigan o'rinlarda xotirjam bo'laylik, yaxshiliklarimizni sanamasak bo'laveradi, gunohlarimizni sanaylik ko'proq birodarlar. Yaxshiliklar hech qanday zoyi bo'lmaydigan joyda sanab turiladi. Lekin sanaydigan o'rinlar borki, biz unda sanashga majburmiz namozdan keyin. Tasbih bilan zikr aytganliklari rivoyat qilinmagan birodarlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan sobit bo'lgan narsaga ergashishlik afzaldir. Olqitlarki, har xil eshitish targ'ibot vositalaridan har xil azonlar eshityapmiz deydilar. Azon birodarlar, azon kalimalarida ixtilof qilinmagan. Iqoma kalimalarida ixtilof bor. Azon kalimalari mana bilamizki, hammamiz bilgan Allohu akbar, Allohu akbar bu turmatda aytilinishligi, ashhadu an la ilaha illalloh ikki marta aytilinishligi, ashhadu anna muhammadar rasululloh ikki marta aytilinadi, hayya alas solah ikki marta aytilinadi, hayya alal falah ikki marta aytilinadi. Bu Allohu akbar, Allohu akbar bu la ilaha illalloh bilan tamomlanadi. O'rtada ertalabki namozga bo'lsa, as-salatu khayrun minan nawmda Bilal Habashi Raziyallohu anhu qo'shganlarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shuni tasdiqlaganlar. Shuncha ertalabki azonga shuni qo'shilinadi. Azonning bundan boshqa kalimalari yo'q. U eshitilayotgan azonlar biz ahli sunnat va jamoat tarafidan ittifoq qilinmagan azonlardir. Ularga biz e'tibor bermaymiz uni. Nomlarda xatoligi haqida bir savol bo'pti. Shular to'g'rimi, noto'g'rimi deb. Bularni bir o'zlari so'rasizlar, nima qilaman? Taharat sinib ketgan odam namozdan chiqib ketaveradimi yo'qmi degan savol bo'pdilar. Taharat sinib ketgan odam namozdan chiqib ketaveradi. Unga nisbatan namozni oldidan o'tgan odam hisoblanmaydi, birodarlar. Faqat tahorati sinib ketgan odamni. Tushunarlimi? Mabodo bir kishini safda tahorati sinib qolgan bo'lsa, shunday chiqib ketaveradi, yangi tahorat qilib ulgishga harakat qilmoqligi kerak. Nasl nasab ajratish to'g'rimi degan savollar bo'pdilar. Birodarlar, sayyidlar Muhammad alayhissalomning avlodlarini biz sayyidlar deymiz. Muhammad alayhissalomning nasablariga borgan kishilar haqiqatda shu nasabni o'zlari isbotlagan bo'lsa, biz u kishini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning avlodlari deb son qilsin. Alloh subhanahu va taolo hammamizning gunohlarimizni mag'firat qilsin, ibodatlarimizni Alloh qabul qilsin. Alloh subhanahu va taolo haq yo'lga xizmat qiladiganlardan qilsin. Quloğimizni haqni eshitadiganlardan qilsin. Ko'zimizni haqni ko'radiganlardan qilsin. Bu ko'zi ochiq ko'rlardan qilmasin, quloqi ochiq karlardan qilmasin. Sallallohu ta'ala ala xayr xulqihi Muhammad va alihi ashabihi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Allohning bandalar ustidagi haqqini bayon qilib aytdilarki, haqqullohi alal ibad an ya'buduhu va la yushriku bihi shay'a. İmam Müslim özlerinin cami-i sahihlerde bu hadis-i şerifini kiltirdiler. Allah'ın bendeler üstüde hakkı var. Bu hak ne mi? Bu hak Allah'a yine ibadet kılıp hiçbir nerseni şerik kılmasıdır. Hem isbat hem nefi vardır. Allah'ını özge yine ibadet kılış sözü bilen kifoyalanmayaptilar va hech bir narsani sharik qilmaslikni ham shart qilyaptilar. Demak, ibodat ma'nolarining hammasida biz yakka Allohgagina bu ibodatni qilmoqligimiz kerak va bu ibodatda hech bir narsani sharik qilmasligimiz kerak. Payg'ambarni, farishtani yo biror bir insonni yo biror bir daraxt yo biror bir tog', buloq, biror narsani sharik qilmasdan Allohni o'zigagina ibodat qilish bu mizojiy masala demayaptilar. Allohning bandalar ustidagi haqqi deyaptilar. Demak, Allohni bizi ustimizdagi haqqini o'tamasdan turib har qanday bir amal qilinsa buning manfaati yo'qdir, birodarlar. وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّ افْتَرَسْتُهُ عَلَيْهِ. Hadis-i Kudüsü'de Allah Subhanehu ve Teala bizge şunu merhamet kıl yaptı ki, benden dedi Allah Teala, minge min pars kılgen amelden köre suyumlirak bulgen amelini kılmadı. Şun bilen, şun de pars bilen kurbet hasıl kılgen deka,
menga yaqin bo'lmadi deyapti. Demak, Allohga eng yaqin bo'ladigan amal farzdir. Agar bu farz amali o'talmasa, boshqa amallarning e'tibori bo'lmaydi, birodarlar. Birinchi ibodatning asosi tavhiddir. Agar tavhid vujudga kelmasa, qilingan amallar hammasi habata bo'ladi. Tavhid go'yonki misol joiz bo'lsa, namozga nisbatan tahoratning o'rnidadir. Tavhid ibodatga nisbatan xuddi namozga nisbatan tahoratga o'xshaydi. Tahorati yo'q odam har qancha namoz o'qsa ham namozi namoz bo'lmaydi. Tavhid e'tiqodotiga ega bo'lmagan kishi har qancha ibodat qilsa ham ibodati zarracha manfaati bo'lmaydi. Shirk bo'lsa xuddi bir najasdir. Balki biz tamsilsiz najas deymiz. Chunki Alloh subhanahu va taolo innamal mushrikuna najasun. Mushriklarni najas dedi Alloh taolo. Shirk amali pokiza ibodatlarga nisbatan najas bo'lishligi mabodo bir kishi har qancha suvi pokiza bo'lsa ham unga ozgina najas tushishligi bilan yoki bir zahar tushishligi bilan uni ozgina najas bor ekan deb iste'mol qilmaydi birodarlar. U suv nopokka aylanadi. Shunga o'xshagan shirk amalini qilgan odamning ibodatlari habata bo'ladi. Walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Agar shirk amalini qilsa, qilgan amallari habata bo'ladi deb Alloh subhanahu va taolo o'zi yod qilyapti. Alloh subhanahu va taolodan o'zini tavhidiga sodiq bo'lishligini so'raymiz. Alloh subhanahu va taoloning o'zigagina ibodat qilishlikka Alloh tavfiq bersin. Alloh subhanahu va taolo shirkdan salomat saqlasin. اللهم تقبل منا هذه الصلاة واعف عنا مع جميع الصلاة اللهم استرنا بسترك الجميل في الدنيا والآخرة يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب اللهم اهدنا إلى ما فيه صلاح خيريتنا اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين يا مقلب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر والجبن والكسل ومن فتنة المحيا ومن فتنة الممات ومن فتنة المسيح الدجال ومن فتنة عذاب القبر من رد إلى أرض العمر اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب المستضعفين نجي المستضعفين في العالم اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين الطاهرين الطيبين وارحمنا واحشرنا معهم